Ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish to'g'risidagi qonun O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 20-yil 7-sentabrdagi O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi kadastr agentligi faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 48-19-sonli qarorni ijrosini ta'minlash maqsadida Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi kadastr agentligi tomonidan ishlab chiqilib Vazirlar Mahkamasiga hamda Oliy Majlisning Qonunchilik palatasiga taqdim etilgan. Qonun loyihasini ishlab chiqishda agentligimiz tomonidan rivojlangan davlatlarni, shuningdek MDH davlatlarini, Qozog'iston, Belarus, Rossiya, Ukraina, Shvetsiya, Buyuk Britaniya, Norvegiya, Germaniya hamda Niderlandiya qonunchiliklarini o'rganib chiqildi. Chet el tajribasi, masalan, Qozog'iston, Belarus, Rossiya, Ukraina, Buyuk Britaniya, Norvegiya shuni ko'rsatadiki, ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish sohasi alohida qonun bilan tartibga solingan bo'lib, unda sohaga oid tushunchalar, vakolatli organlar, ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni ro'yxatdan o'tkazish tartibi, ro'yxatdan o'tkazuvchilar maqomi va boshqa jihatlar qonun bilan belgilab berilgan. Ma'lumot uchun Buyuk Britaniyaning yerni ro'yxatdan o'tkazish to'g'risidagi qonunida ko'chmas mulkni ro'yxatdan o'tkazish majburiyati, ariza berish, birinchi ro'yxatdan o'tkazish, ijaraga olingan mulklar, turar joy huquqi, huquqni bekor qilish, reyestrga sud yoki ro'yxatdan o'tkazuvchi tomonidan o'zgartirish kiritish tartibi belgilab berilgan. Shuningdek, ushbu qonunda mulkdorning vakolatlari, asosiy qoidalar, cheklanmagan manfaatlar, bildirishnomalar va ularni bekor qilish, cheklanishlar, ro'yxatdan o'tkazuvchining huquqi, reyestrni o'zgartirish, tekshirish, reyestrdan rasmiy nusxa, tarixiy ma'lumotlar hamda reyestr tarkibi ochib berilgan. Norvegiya qirolligining yerni ro'yxatdan o'tkazish to'g'risidagi qonunida esa ro'yxatdan o'tkazuvchi organ, ro'yxatdan o'tkazuvchining vakolatlari, ularga talablar, shikoyat qilish tartibi, ariza qilish tartibi, taqdim etilgan hujjatlarga talablar, muddatlar hamda shu kabi ma'lumotlar tartiblari belgilab berilgan. Rossiya Federatsiyasining ko'chmas mulkni ro'yxatdan o'tkazish to'g'risidagi federal qonunida ko'chmas mulkni hisobga olish, huquqlarni ro'yxatdan o'tkazish, yagona davlat reyestrini yuritish va reyestrdan ma'lumotlarni berish hukumat tomonidan vakolat beriladigan organ tomonidan amalga oshirilishi, ko'chmas mulklarning yagona davlat reyestri, uning tarkibi va yuritilishi, huquqlar reyestri, reyestr ishi va reyestrga ma'lumotlar kiritish, ro'yxatdan o'tkazish muddatlari, ariza va ilova qilinadigan hujjatlar, huquqni davlat ro'yxatdan o'tkazish uchun taqdim etiladigan hujjatlarga bo'lgan talablar, qurilish tugallanmagan obyektlarga bo'lgan huquqlarni servitut, ipoteka, ipotekani davlat ro'yxatidan o'tkazish hamda ro'yxatdan o'tkazuvchilar, ularning huquq va majburiyatlari, javobgarligi belgilangan. Belarus Respublikasining ko'chmas mulkini unga bo'lgan huquq va bitimlarini davlat ro'yxatidan o'tkazish to'g'risidagi qonunida ro'yxatdan o'tkazish ketma-ketligi, ro'yxatdan o'tkazuvchilar, ularni tayinlash, vazifasidan ozod etish, ularning mustaqilligi, davlat reyestridan ko'chirma tarkibi, ko'chmas mulkini bo'lish va qo'shish xususiyatlari ham mavjud. Qozog'iston Respublikasidagi qonunda ham xuddi shunday normalar keltirib o'tilgan. Qonunning qabul qilinishi ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan sohasidagi munosabatlarni tartibga solish va bu bilan mulkdorlarning huquqlarini davlat tomonidan kafolatlash va himoya qilish qonun darajasida amalga oshirishdan iborat bo'lib, unda ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish sohasiga oid asosiy tushunchalar, vakolatli organlar, ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish, ma'lumotlarni taqdim etish tartibi, huquq belgilovchi hujjatlar va xususiyatlari, ro'yxatdan o'tkazuvchilar maqomi, ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazishni tashkil etish, nizolarni sudgacha hal etish, javobgarlik mezonlari yoritilgan. Mazkur qonun 10 bob, 74 moddadan iborat bo'lib, qonunda quyidagilar ko'zda tutilgan. Qonunda ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish sohasidagi mavjud tartibotlar, huquqni belgilovchi hujjatlar, jarayonlarning xususiyatlari umumlashtirilib, ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlar davlat reyestri, ro'yxatdan o'tkazish ishini va biznes jarayonlarini elektron shaklda
axborot tizimlari orqali yuritishga alohida ulg'u berilgan holda yagona to'g'ridan to'g'ri amal qiluvchi normalar shakliga keltirilgan. Qonun yer uchastkalari, binolar, inshootlar, shu jumladan qurilishi tugallanmagan obyektlar, ko'p yillik dov daraxtlar hamda mulkiy kompleks sifatida butun korxonalarga nisbatan qo'llanilib, yer qariga nisbatan tatbiq etilmaydi. Ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlar davlat ro'yxatidan o'tkazishning asosiy prinsiplari: qonuniylik, ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlar davlat ro'yxatidan o'tkazishning majburiyligi, davlat ro'yxatidan o'tkazilgan ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarning ustuvorligi, ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlar to'g'risidagi axborotning ochiqligi, taqqoslanuvchanlik va muvofiqlik. Ushbu prinsiplardan kelib chiqib, davlat ro'yxatidan o'tkazilgan huquq va cheklovning aniq ro'yxati belgilanmoqda 10-modda bilan. Ya'ni mulk huquqi, doimiy egalik qilish huquqi, doimiy foydalanish huquqi, meros qilib qoldiriladigan umrbod egalik qilish huquqi, ijara huquqi, ikkilamchi ijara huquqi, xo'jalik yuritish huquqi, operativ boshqaruv huquqi, ko'chmas mulkni ishonchli boshqarish huquqi, bepul foydalanish huquqi, renta, ipoteka va servitut. Yer uchastkalarining hisobini yuritish, unga bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish orqali kafolatlash maqsadida davlat ro'yxatidan o'tkazishning ketma-ketligini belgilamoqda. Bunda avval yer uchastkasiga bo'lgan huquq davlat ro'yxatidan o'tkaziladi, keyin esa ushbu yerda joylashgan bino va inshootga bo'lgan huquq davlat ro'yxatidan o'tkaziladi. Ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazishda yuzaga keladigan nizolarni sudgacha hal etish maqsadida komissiya va apellyatsiya komissiyalari tashkil etilmoqda. Ushbu komissiyalar ro'yxatdan o'tkazishni bekor qilish mumkin bo'ladi. Qonunda Vazirlar Mahkamasi, Kadastr agentligi va Davlat kadastrlar palatasining vakolatlari to'liq yoritilmoqda. Jumladan, Davlat kadastrlari palatasi ro'yxatdan o'tkazuvchi organ sifatida belgilanmoqda. Bugungi kunda davlat xizmatlari markazlari, notariuslar, banklar, realtorlik tashkilotlari, Davlat aktivlarini boshqarish agentligi tomonidan ma'lumot va hujjatlar elektron shaklda yuborilib, ushbu ma'lumot va hujjatlar asosida huquqlar davlat ro'yxatidan o'tkazilmoqda. Bu jarayon vositachilar sifatida keltirilib, ularning ham huquqlari hamda majburiyatlari belgilanmoqda. Huquqni ro'yxatdan o'tkazish yoki ro'yxatdan o'tkazishni rad etish juda muhim va mas'uliyatli jarayon hisoblanadi. Shu sababli ro'yxatdan o'tkazuvchilar va ularning vakolatlari hamda manfaatlar to'qnashuvini oldini olish bo'yicha normalar ham belgilanmoqda. Alohida 5-bob bilan reyestrni elektron shaklda davlat tilida yuritish, unga kiritiladigan ma'lumotlar, reyestrning saqlanishi, reyestrga kiritiladigan tuzatishlar, reyestrdan ma'lumotlarni va ko'chirmalarni berish belgilanadi. 6-bobda ko'chmas mulkka bo'lgan huquq belgilovchi hujjatlar yoritilgan bo'lib, bugungi kunda amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida qonunchilikka kiritilgan o'zgarishlar o'z aksini topgan. Jumladan, yer uchastkasiga bo'lgan huquqlar vujudga kelishini belgilovchi hujjatlar bir necha qismda keltirildi. Demak, birinchisiga to'xtaladigan bo'lsak, O'zbekiston SSRning yer kodeksiga amal qilgan davri, ikkinchisi yer to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining qonun amal qilgan davri, uchinchisi 98-yil 1-iyuldan 21-yil 16-avgustga qadar berilgan hujjatlar hamda 4-si bugungi kunda berilayotgan hujjatlar. Bir qator qonun hujjatlaridagi tegishli normalarni tizimlashtirish maqsadida ko'chmas mulkka bo'lgan har bir huquqni davlat ro'yxatidan o'tkazish uchun asos bo'ladigan 60 ziyod huquq belgilovchi hujjatlarning aniq ro'yxati ko'rsatilmoqda. Bugungi kunda yer uchastkalarini xususiylashtirish jarayoni boshlanganligi munosabati bilan xususiylashtirilgan yer uchastkasiga bo'lgan huquqning boshqa shaxsga o'tishi alohida 33-moddada belgilanmoqda. Bunda yer uchastkasiga bo'lgan mulk huquqini tasarruf qilishning turli holatlari, jumladan sotish, hadya qilish, meros, ustav fondiga kiritish, ustav fondiga ulushni qaytarib berish mumkin bo'ladi. 2018-yilga qadar faqatgina qurilishi tugallangan binolarga bo'lgan huquq davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. Amaliyotda esa yer uchastkasi olingandan keyin biror bir sababga ko'ra qurilishni davom ettirish imkoni bo'lmagan holatlarda qurilishni davom ettirish maqsadida qurilishi tugallanmagan obyektlarga bo'lgan huquqni davlat ro'yxatidan o'tkazish mexanizmi kiritilgan. Bunda garov obyektining shakllanishi, shu bilan bir qatorda turli tovlamachiliklarni ham oldini olish muhimdir. Bugungi kunda ushbu mexanizm Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 29-dekabrdagi 1060-sonli qarori bilan tartibga solib kelinmoqda. Shu sababli bunday holatlarda mulkdorlarga qulaylik va imkoniyat yaratish maqsadida qonunga qurilishi tugallanmagan obyektlarga ham ularga bo'lgan huquqlar davlat ro'yxatidan o'tkazish to'g'risidagi 37-modda kiritildi.
Davlat ruhsatidan o'tkazish harakatlarini amalga oshirish tartibi to'rtta qadamdan iborat bo'ladi. Birinchisi, davlat ruhsatidan o'tkazish uchun taqdim etilgan ariza va huquq belgilovchi hujjatlarni qabul qilish. Keyingisi, taqdim etilgan hujjatlarni ushbu qonun talablariga muvofiqligini aniqlash. Keyingisi, ko'chmas mulkka bo'lgan huquqni davlat ruhsatidan o'tkazish va oxirgisi, davlat ruhsatidan o'tkazilganligini tasdiqlash. Ro'yxatdan o'tkazishni rad etishning aniq ro'yxati qonunning 44-moddasida keltirilgan. Qonunda mulkdorlarga qo'shimcha yengillik yaratish, ochiqlikni ta'minlash va shu bilan birga mulkning daxlsizligini ta'minlashga qaratilgan moddalar kiritildi. Jumladan 48-moddada tuman shahar chegarasi o'zgarishi munosabati bilan reyestrga o'zgartirish kiritish masalasi yoritilib, bunda ariza olmasdan va davlat ro'yxatidan o'tkazish uchun to'lov undirmasdan amalga oshirish belgilanmoqda. 50-moddada ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlar vujudga kelishi, boshqa shaxslarga o'tishi, cheklanishi va bekor bo'lishini davlat ro'yxatidan o'tkazish belgilanib, vakolatli organlar qarori asosida ko'chmas mulkka taqiqlar qo'yilganda bu haqda huquq egalariga xabardor etilishi ko'zda tutilmoqda. Ma'lumki, bozor tamoyillariga asoslangan iqtisodiyotda ko'chmas mulk bozori ham faol bo'lishi zarur. Bu esa ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni boshqa shaxslarga o'tkazishning sodda mexanizmini talab etadi. Misol uchun, mulkdor o'ziga tegishli bo'lgan yer uchastkasining bir qismini sotmoqchi yoki hadya qilmoqchi bo'lsa, uning murojaati asosida ushbu yer uchastkasini bir necha qismga bo'lish imkoniyati bo'lishi kerak. Shu sababli qonun bilan ko'chmas mulkni bo'lish, bir qismini bo'lish va birlashtirish tushunchalari kiritilyapti. Ko'chmas mulk bir necha mulkdorlarga tegishli bo'lgan hollarda bu jarayon ularning, ya'ni mulkdorlarning o'zaro kelishuvi asosida amalga oshiriladi. Ipotekani davlat ro'yxatidan o'tkazish, ipotekadagi navbatdagi ipoteka, garov xati masalalari 8-bobda aks ettirilgan. Bunda barcha normalar garov to'g'risidagi va ipoteka to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining qonunlari bilan muvofiqlashtirildi. Yuqorida aytib o'tilganidek, qonunning 9-bobi nizolarni sudgacha hal etishga bag'ishlangan bo'lib, komissiyani shakllantirish, uning vazifalari, komissiyaga murojaat qilish va murojaatlarni ko'rib chiqish tartibi, komissiya qarorini rasmiylashtirish, shuningdek, komissiya xulosasidan norozi bo'lgan manfaatdor shaxslarning murojaatini apellyatsiya komissiyasi tomonidan ko'rib chiqish belgilanmoqda. Qisqacha qilib aytganda, asosiy qonunimizning mohiyati shulardan iborat. Qonun 2023 yil 1 martdan kuchga kiradi.